Mudhish xabar. Taliban chegarani egallab oldi. Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabin. Tezkor yangiliklardan xabardor bo'lish uchun podpisatsiya va like tugmalarini bosib qo'yishni unutmang. Taliban Turkmaniston va Eron bilan chegarani to'liq o'z nazoratiga olganini ma'lum qildi. Ta'kidlanishicha, Afg'onistonning O'zbekiston bilan chegarasining ham katta qismi toliblar nazorati ostida. Faqat Xayroton Qobul nazoratida. Taliban harakati rasmiy vakili Zabihulla Mujohid harakat Turkmaniston va Eron bilan chegarani to'liq o'z nazoratiga olganini ma'lum qildi.